Hurmatli aziz tomoshabinlar, kutib oling, jo'ralar, marhamat, qarshi kelinglar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hormaylar, ko'rganimdan xursandman. Kayfiyatlar a'lomi. Charchamasdan yuribsizlarmi? Umringlar uzoq bo'lsin. Salom shah. Qaranglar, yigitlar, jo'ralar, qadrdonlar. Albatta sizlarning ichingizda eng kattasi rahbaringlar kamina bo'lsa, men o'rinbosar kimni qo'yganimni esimdan chiqib qoldi. Qaysi biringlar boshqa? Qani aka, assalomu alaykum. O'zi bosh qorin qo'yganlar o'zi boshliq bo'ladi. Qani aka, meni olib qo'yasiz. Qanaqasiz aka, jo'ralar guruhi qachon tashkil topilganini va jo'ralar guruhi mana chiroyli tarzda xizmat qilib kelyapti. Mana shu haqida gapirib bersangiz. Qachon tashkil topildi? Nechta bo'ldi yigitlar? 15tamiz, to'g'rimi? Albatta, 15tamiz. Yana hali guruhimizga bolalar olamizmi yoki yo'qmi? Olamiz, olamiz. Olamizmi? Jo'ralar guruhimiz 2002-yilda tashkil topildi. 2002-yil. 20 yil bo'ldi. Jo'ralar guruhiga 20 yil bo'ldi qadrdonlar ana 2002-yil. Men ham qo'shib yuboraman. Bo'ldi, men sizlar bilanman-ku. Bu siz iloj, lekin bitta taklifim bor. Endi biz 15 tamiz, qolsamiz bitta, ko'paytirsak bo'lmaydimi? To'g'rimi? Yoki o'zingiz bitta o'zingiz eplab tashlaysizmi?
Ana umringiz zo bo'lsin. Iloyim, mana shu jo'ralar guruhiga biz faqatgina omadlar tilaymiz. Jo'ralar guruhi mana 20 yildan beri xizmat qilyapti. Hali yana 20 yil, 40 yil, 50 yil chiroyli tarzda xalqimiz uchun xizmat qilsa hech qachon charchamasin, ha? Demak, hammamiz birgalikda yashasin jo'ralar.